أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Erka zoti haqiqatan hayotda ko'p charchaganmiz. Ey ayollar, mumkin bu xutbani sizlar eshitganingizda yuraklar siqilib, zerikishingiz mumkin. Lekin mana shu xutbaga, mana shu so'zlarga insof bilan, adolat bilan quloq soling. Ey ayollar jamoati, ey ayollar zoti, onalar, opalar, singillar, xotinlarimiz, biz erka zoti ertemas harlab ishga chiqamiz. Nimaga? Bironta ayol so'ramaydi, nima uchun ertemas har chiqadi? Siz farzandingiz bilan tinch yashasin, issiq yashasin, mazza qilib yashasin deb ertemas ishga chiqamiz. Biz ko'chada odamlarga dedi, deman degan mishmishlarini ko'taramiz. Uyga kelib onaning so'zini ko'taramiz. Siz haqingizda, ya'ni siz xotin haqingizda farzandlaringiz haqida kerak bo'lsa o'zimni haqimda bo'lgan onamning injiqlarini ko'taraman. Men bir paytda onamga itoat qilishim kerak, onamga mehr berishim kerak va shu bilan birga olamim buzilib ketishidan saqlab qolishim kerak. Ey ayollar, agar biz erkaklar xotini bir maslahat bersa, shu maslahatni qabul qilsak, shunga amal qilsak, xotiniga bo'ysungan ekan, qo'y ekan. Karomat yo'q, hurmati yo'q, burdi yo'q erkak ekan deydi. Agar biz onalarimizga itoat qilsak, onamiz chizgan chizidan chiqmasak, sizlar xotinlar maningki sinov chiqsin deysizlar. Agar bir erkak o'zining xotinini kechki ovqatga bir mehmon qilib deb olib kelsa, nima deydi? Odamlar mahkum ekan, qo'lga tushibdi deydi. Bir erkak o'zining xotinini bir aylantirib kelib, bir safarga olib borib kela desa, nima deydi? Sharmanda yaramas nomard yaxshi ko'rib qopti dedi. Bir odam onasini sog'inib, onasining didoriga to'yaman deb onadan suhbat qilib uxlab qolsa, uyiga bora olmasdan. Sizlar xotinlar nima deysizlar? Onasini uziga ekan deysizlar. Ajira ololmaydi onasidan deb. Mana shu paytda, ana shu paytda biz ishxonada mudirning, nachalnik shefning tazyiqlarini ko'taramiz. Ishning mas'uliyatini ko'taramiz. Uydagi svet, gaz, suvning kvitansiyasini to'lagan biz bo'lamiz, sizlar emas. Biz uy kamchiligini biz ko'taramiz. Ko'p ayollar bundan bexabar. Ko'p ayollar, vallohi ko'p ayollar qayerdan svet kelyapti, qayerdan gaz kelyapti, arendagi qanaqa to'layapti, qayerdan ovqat kelyapti, umuman ishi yo'q, xabari ham yo'q. Vallohi. Farzandlarimizning tug'ilishidan oldin g'amini biz erkaklar yeymiz. Biz uylanishdan oldin, bola qilishdan oldin farzandim uyli bo'lish kerak deb uyga harakat qilamiz. Bu yolg'onmi? Farzandimiz tug'ilgandan keyin. Beshikdan boshlab to qabrgacha bo'lgan hayotini biz erkaklar g'am qilamiz. Farzandimizning o'qishiga biz o'ylanamiz. Qanday qilib farzandga eng zo'r obrazovaniyani bersam, eng zo'r bilimni bersam, qanday qilib unga Qur'onni, shariat tushuntirsam degan g'amni biz qilamiz. Ulamas farzand uylantirib, katta bolani uylantirib, uylangandan keyin ham g'amini biz qilamiz. Shu kelima yashab ketarmikin? Hayot eplab ketarmikin degan o'ylar bilan yashaymiz. Yo'q, noto'g'rimi? Qizi uchun qo'rqqan, qizini baxti uchun, qizini hayoti uchun qo'rqqan biz erkaklar otalar bo'lamiz. Agar men uyimga sochi kelib, ravotim taqillatib qizimni so'rab kelsam, men ko'chaga chiqib ana shu bolani surishtiraman. Odamlardan bu bola haqida nima deysizlar? Bu bolani oilasi haqida nima gumondasizlar deb men surishtiraman. Nimaga surishtiraman? Agar meni qizimni hayoti kelishib ketsa, men kuyovbolaga o'g'ilga egador bo'laman. Agar meni qizim hayot kelishmasa, qizimdan mahrum bo'laman. Qizimning baxti meni baxtim, qizimning baxtsizligi meni baxtsizligim. Men qizimni har xil joyga, har xil odamga topshirish to'lamayman. Shuning uchun ey ayol zot, ey ayol, sizni yaxshi ko'rgan, siz uchun sabr qilgan, siz uchun kunni kun, tunni tun demagan odamga insof bilan, adolat bilan muomala qilishingiz juda ham bir go'zal ish bo'ladi. Chunki bu erkak, ey ayol, siz bilan oilani qurdi. Siz bilan oila asosladi.
sizdan oilani yaratdi. Har bittamiz adashamiz. Biz erkaklar 7-chi osmondagi farishta emasmiz, xato qilmagan. Lekin kechirib qo'ying-u ayollar, sizlar ham jannatdagi xur qizmasiz, biz xohlagan narsani bergani. Har bir erkak hayotida yo'ldan adashadi, to'g'ri yo'ldan chiqadi. Har bir erkakning orzu havaslari bor. Har bir erkak tezlik qilib, yoshlik qilib, achchig'iga berilib, siz dilingizni og'ritadigan so'zlarni gapirib yuboradi. Lekin nima sababdan ana shu siz dilingizda og'ritadigan so'zlarni gapirganingizni so'ramaysiz, bilmaysiz. Mumkin uni his tuyg'ularini, yuraklarini ezgan, mumkin uni g'ururini taptagan taziqlardan siz yana shu so'zlarni gapirdi. Lekin siz bu narsadan bexabarsiz. Farzandini kelajagi uchun g'am qilgan erkak bo'ladi. Qizini, baxtini, hayotini o'ylagan erkak kishi bo'ladi. Uydagi g'am tashvishlarni o'ylagan erkak kishi bo'ladi. Tirishlikning g'amini ham o'ylagan erkak kishi bo'ladi. Biz ishda shefning, mudirning zulmini, azorlarini, dag'al-dag'al qo'pol so'zlarini ko'taramiz. Nimaga? Uyga xotin, sizga, bolangizga bir burda non olib kelaman deb shu mudirning qattiq so'zlariga sabr qilamiz. Vallohi agar biz bo'ydoq bo'lganimizda mudir bizga baqirib ko'rsin, biz unga ikki barobar baqirib bergan bo'lar edik. Bizga qo'pollik qilsa, biz mudirga ikki barobar qo'pollik qilar edik. Olishini urdi bunaqa ishdi, mudir bo'lsang o'zing deb ketgan bo'lar edik. Yolg'onmi? Aytinglar birodarlar, yolg'onmi? Hozir esa uylangandan keyin mudir gapirsa gapirsin, so'ksa so'ksin deb sabr qilamiz. Nimaga? Chunki ana shu paytda ko'zimga xotinim ko'rinadi. Ko'zimga bolalarim ko'rinadi, uyim ko'rinadi. Ko'ryapsizmi? Xotin, men o'zim uchun emas, balki sizlar uchun sabr qilyapman. Men sizlar deb o'zimni g'ururimni taptashga ruxsat beryapman. Siz bolalaringiz deb o'zim hurmatim yerdan bir qilishlikka rozi bo'lyapman. Ayting, shunchadan keyin men sizdan bir yaxshi so'zga, bir tabassumga, bir mehrga loyiq emasmanmi? Erkak kishining har bir ishi, har bir tasarrufotlari, fe'l-atvorlari, desvelari sizni yomon ko'radi degan emas. Ba'zi erkak kishi bechora erkak kishi uyga kirib, uyni burchagiga qarab qatib qoladi, o'ylanib qoladi. Siz sirozu to'g'ri bu jannatiy xurdi o'ylayapti men. Je 11-chi klassdagi Ayusul meni Ayjonni elesetib o'tiradi deb o'ylamaymiz. Mumkin u qarzni yaqinlashib qolib, qanday qarzdan qutulsamkin, qayerdan pul olsamkin degan g'amlarni qilib o'tiribdi. Mumkin u bitta xonani ikkita xona qilaman deyotgandir. Mumkin u arenda uyda boshqa uyga ko'chsam, 1000 so'm oshirib qolsam, sizni xotiningizni cho'ntagiga, sizni bolasini cho'ntagiga solib qo'y deb g'am qilayotgandir. Mumkin uni qiynagan, uni diqqatini oshirgan o'g'lini universitetdagi kontrakti, maktabdagi qizini vznosi g'amga solayotgandir. Shuning uchun eriz achchig'i chiqib, og'zidan har xil so'zlar chiqib ketsa, menga qaramaysan, menga e'tiborsizsan, xotin, menga mehr bermaysan desa, to'g'ri u meni yaxshi ko'rmaydi ekan deb o'ylamayman. Faqatgina u shunchaki u kishi bu hayotning mashaqqatidan charchadi. Bu hayotning qiyinchiligidan charchadi. Sizdan xotin ozgina mehr, ozgina muhabbat, ozgina hamdardlik kutadi. Avvalasiz kutadi. Biz erkak kishilar bizni avvalaydigan, bizni tushunadigan odamlarni yaxshi ko'ramiz. Erkak kishining hayoti ertadan kechgacha o'yin-kulgi, lazzat, mashaqqat deb o'ylamang aslo. Ey ayollar zoti. Bizni hayotimiz ba'zida ko'p holatda siz rozi bo'lsangiz yaxshi bo'ladi. Siz xursand bo'lsangiz, bizning hayotimizga ham xursandchilik keladi. Biz uyga kirganimizda xotinimiz tabassum qilishligining ma'nosini nima ekanligini bilasizmi? Biz uyga kirganda, biz erkak kishi uyga kirganda xotinimizga tabassum qilib kutib olsa, bizning hayotimiz qanaqa darajada kunimiz o'zgarishini tasavvur ham qila olmaysiz. Biz erkak zoti uyga kirganda xotinimiz tabassum qilib, darasi keldingizmi? Charchamadingizmi? Kiring. Alhamdulillah siz bor ekansiz. Siz yo'q bo'lganda nima qilardingiz? Qilardik. Alloh sizga sabr bersin, Alloh sizga kuch bersin. Biz mehribonimiz desiz, boshimiz osmonga yetadi. Hamma charchoqlar chiqib ketadi. Yo'natorim birodarlar. Bizning eng qorong'u, eng baxtsiz kunimiz
qachon uy kirsak, xotinimiz qovog'ini solib, qayerdan kelyapsiz desa. Vallohi, biz sizni do'qizdan qo'rqmaymiz. Sizni qovoqlaringizdan qo'rqmaymiz. Shunchaki siz qovog'ingiz, do'qingiz qancha. Ashhadu an la ilaha illalloh.